Xususan yerli qala tumanining turistik salohiyati yuqori bo'lganligi uchun tadbirkorlar tomonidan mehmon uylari tashkil qilinmoqda. Bu borada yerli qala tumani ham turizmga ixtisoslashtirilgan bo'lganligi tadbirkorlar uchun yanada qulaylik yaratmoqda. Ayni kunlarda tumanining So'lim Aqchako'l bo'yida Tuproq qala tur mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli mehmon uylari qurilish ishlari davom etmoqda. 100 o'rinli mehmonxona va 100 o'rinli otov hamda turistlar uchun barcha turdagi sharoitlar yaratilayotgan maskanning 1 kilometrida plyaj ham tashkil qilinmoqda. Qurilish ishlari uchun davlat dasturi doirasida 1 milliard 850 million so'm mablag' ajratilgan. Tadbirkorning o'z hisobi 3 milliard, jami 5 milliardga yaqin mablag' sarflanayotgan ushbu mehmonxona uylarining ta'mirlash ishlari har tomonlama mukammal va sifatli tarzda amalga oshirilmoqda. Mehmonxona uylari zamon talablariga javob bera oladigan tarzda olib borilmoqda. Bezaklar va uy qurilishida esa milliylikka alohida e'tibor qaratilmoqda. Milliy tarzda bezatilayotgan har bir mehmonxona uylari Aqchako'lga qaratilgan holda yasalgani har bir dam oluvchining go'zal manzaralardan bahra olishiga yordam beradi. Tadbirkor Lobar Jumabayevaning aytishicha, ayni kunda qurilish ishlariga 40 nafar ishchi jalb qilingan. Mehmonxona o'z faoliyatini boshlagandan keyin 100 nafardan ziyod yoshlar ish bilan ta'minlanadi. Qurilish va ta'mirlash ishlarining 70%ga yaqini tugatilgan. Maqsad esa tumanning turistik salohiyatini yanada oshirib, driver sohaga o'z hissalarini qo'shish. Majmua atrofidagi qurilish ishlari yakunlangach, sayyohlar uchun zamonaviy turizm kompleksi yaratiladi.